assalomu alaykum hurmatli kanalimizni ashaddiy tinglovchilari doimiy obunachilari hamda endi obuna bo'laman deb turgan tinglovchilari mana hayotingizni tibbiy tomonlama sog'liq sifatini yaxshilash uchun bir necha savollaringizga video lavhalar bilan javob yo'llab kelmoqdaman bugungi video lavhamiz sizlarga quyidagilardan iborat bo'ladi ya'ni sizlarni o'zlaringiz boshqa vrachlarga uyalib bu savolni savol qilib berishdan tortinib yurgan savollaringizni bizni kanalimizdagi videolarni kommentariyasiga yozib qoldirgan uyatli savollaringizga javob bermoqchiman birinchi savolingiz shundan iboratki gemоррoy bor odam sport bilan shug'ullansa bo'ladimi gemorroy haqida kanalimizda turli xil ma'lumotlar berilgan mutaxassislar bilan ham uchrashuvlar uyushtirilgan ma'lumotlarni berganman sizga gemorroy nimaligini oldindan kanalimizda obunachi bo'lib kelayotgan barcha tinglovchilar biladi azizlar gemorroyni turli xil darajalari bor qisqa qilib aytganda gemorroyi turida ichki va tashqi turi bo'ladi agar sizda gemorroy tugunchalari hajm jihatdan bir santimetrdan katta bo'lib ketgan bo'lsa bunday hollarda siz og'ir jismoniy harakatlar ya'ni og'ir jismoniy sport bilan shug'ullansangiz gemorroyni yanada asoratlanishiga olib keladi shunday ekan gemorroyda shug'ullanadigan sport turlari faqatgina cho'milish bo'lishi mumkin ya'ni suzish bilan shug'ullanishingiz mumkin bundan tashqari agar sizda gemorroy bo'ladigan bo'lsa har qanday harakatlarda sizdagi gemorroyni og'riqlarini kuchaytiradigan bo'lsa turli xil sport ayni ana shu sport bilan shug'ullanishingizda gemorroyda og'riq bo'lsa bunda bu sport ham sizga mumkin emas yaxshisi gemorroyni o'z mutaxassisi koloproktolog bilan maslahatlashib uni oldirib tashlab to'liq davolanganingizdan keyin bemalol sport bilan shug'ullansangiz bo'ladi keyingi savol taxminiy uch yilgacha beshga bir bilan shug'ullansa va u bu ishini yaqinda tashlasa keyin olati kichrayib qolmaydimi deyilgan umuman aytganda beshga bir olatni hech qachon kattalashtirmaydi faqatgina siz jinsiy mana shu o'zingizni qoniqtirib yurgan paytlaringizda holatiz zo'riqqanidan holatizdagi mana shu ishni qilganingizda vaqtinchalik qon aylanish nig'iz bo'lib turgani natijasida holatiz kattaday bo'lib turadi agar bu ishni qo'yganingizdan keyin holatiz haqiqiy o'zini oldingi holatiga qaytadi bu degani olatiz ta'sirchanligi ya'ni возбуждаться bo'lib ehtirosga kirgan paytingizda u kattalashib turadi bir muncha vaqt endi bir marta siz beshga bir jinsiy aloqa qilib tashladingiz undan keyin ikki uch kun to'rt kun mobaynida sizni olatingiz vaqtincha mana shu ishni qilganingiz uchun organizmga baribir u jinsiy aloqa qilgan kabi ta'sir bo'ladi shuni natijasida olatigiz yolg'ondakam katta bo'lgandek bo'lib ko'rinadi lekin aslida olatingiz agar bu ishni qo'yganingizdan keyin o'n gün, besh kun yigirma kunni ichida haqiqiy holatiga qaytadi va siz o'ylaysizki mani olatim kichrayib ketdi deb yo'q kichrayib ketish bu boshqa narsa demak ayni sizni savolingizga to'liq javob beradigan bo'lsak beshga bir o'zini o'zi qoniqtirib yurgan erkak kishi bu ishini qo'yadigan bo'lsa uni holati kichrayib ketmaydi faqat o'zini holatida o'zini haqiqiy chin holiga qaytadi keyingi savol qondoshlik turmushidan oldin nima analizlar tekshiruv kerak kasal bo'lmasligi uchun deyilgan ya'ni kelgusidagi farzandi kasal tug'ilmasligi uchun ikkala qarindosh bir biri bilan turmush qurishdan oldin qanday tekshiruvlardan o'tish kerak deyilgan birinchi javob qanday tekshiruvlardan o'tishingizdan qat'iy nazar qarindoshlik turmushi natijasida keladigan og'ir vaziyatlar hech qachon oldini ololmaysiz tekshirganingiz befoyda chunki siz tibbiyotda mutlaqo bo'lmaydi mumkin emas degan narsani qilmoqchisiz ana endi siz bu ishni qilsangiz tibbiyotda aytilgan mobodo bolalaringiz yoki farzandlaringiz nogiron tug'ilishini xohlamasangiz iloji boricha qarindoshlik turmushini man sizga taklif qilmayman shuning uchun sizni berayotgan savolingizni o'zi aslida negizi xatolik qarindoshlar bir biri bilan turmush qurmaslik kerak tez orada kanalimizda aynan nima uchun turmush qurish mumkin emasligini isbotlab beradigan tibbiy lavhani chiqarib beraman bundan oldin hozirgi savolingizga javob aslida barcha inson yoshlar ayol va erkaklar turmush qurishidan oldin kelin kuyovlar tibbiyotda joriy qilingan tekshiruvlardan o'tadi undan chiqib ketib qandaydir yana qo'shimcha tekshiruv kerak yoki yo'qligini oilaviy vrachingiz hal qiladi lekin hech bir joyda hech bir tibbiyotda qarindoshlar turmushidan oldin falon falon tekshiruvni qilish kerak degan umuman tekshiruv nomlari yo'q tekshiruv analizlari yo'q chunki qarindoshlar turmush qurishini o'zi bu katta xotalik keyingi savolingiz ginekolog stolidan kasalliklar yuqishi mumkinmi deyilgan ginekolog stolidan kasalliklar yuqishi mumkin qanday holatlarda bu agar mana shu ginekolog ko'radigan kabinet ya'ni vrachni xonasi dezinfeksiya sanitar gigiyenalarga rioya qilinmaydigan bo'lsa maxsus ishlovlar berilmagan bo'lsa ya'ni har kun qilinishi kerak bo'lgan tibbiy oqartiruv ishlari bu xonada amalga oshirilmagan bo'lsa bu xonada infeksiya bo'lishi mumkin bundan tashqari ginekologni har qanday tekshiruv uskunalari maxsus sterillovchi asbob uskunalardan maxsus sterillovchi apparatlardan o'tishi kerak ularga bo'ladi nurlovchi ularga bo'ladi issiq bilan ularga bo'ladi terma bilan bu degani har bir instrumentlarini har bir jihozlarini sterillovchi mikroblarini o'ldiruvchi apparatlarga temir jihozlari solinib ishlov berilmagan bo'lsa успеть qilmagan bo'lsa faqat spirt bilan artib shu ishni qilib yuborsam hech nima qilmaydi deydigan bo'lsa bunday holatlarda sizga oits spid gepatit gepatit b gepatit c kasalliklari qon kasalliklari har xil infeksion kasalliklar sizga yuqishi mumkin bu bilan birgalikda man barcha ginekologlarni xonasi infeksiyali demoqchi emasman agar ginekolog sanitar gigiyena holatlariga e'tibor bermaydigan bo'lsa o'z vaqtida tozalash ishlarini olib bormaydigan bo'lsa bunday xonalardan kasallik yuqishi mumkin iloji boricha oddiy ko'rik oddiy tekshiruvlariga o'zlaringiz bilan bir marta ishlatish mumkin bo'lgan uskunalarni olib boring masalan oyna bilan ya'ni zerkaло kusko bilan ko'rish uskunasini plastmassa turi bor одноразовый зеркало куско deb aytiladi qinga tiqib qinni ko'rinishini bachadon bo'ynini ko'rinishini biladigan uskuna bu apteka dorixonalarda bor bir martalik sizga ishlatadi agar temirda ishlatadigan bo'lsa oldiniga sterillovchi apparatlari bormi yoki yo'qmi ularni aniqlashtirib so'rab olishingizga to'g'ri keladi ayni mana shu temir asbob uskunangizni siz qayerda sterillayapsiz qani manga ko'rsating oxirgi sterillanganini mana shu apparatni yozilgan kodi bilan sterillab bergan joy qachon sterillaganini yozib beradi hamma narsa ozodalik osoyishtalik gigiyena sanitar gigiyena qoidalariga rioya qilish mana shularga bog'liq va bemorni vrachdan chiroyli ravishda talab qilishlariga bog'liq qani bu narsagiz sterillanganmi yoki yo'qmi ko'rsatib yuboring manga deb urish u bu qiladigan bo'lsangiz sizga qarshi chiqishi mumkin yaxshisi voy opajon mana shu man qo'rqamanda qo'rqib ketdimda man mana shuni sterillagan vaqtingizni ko'rsating yoki manga yangisini oching deydigan bo'lsangiz albatta ular sizga bu imkoniyatni yaratib beradi hurmatli savol beruvchilar keyingi yo'llangan savol o'n uch yildan beri ersizman yoshim o'ttiz uchda bu organizmga zararmi deb savol yo'llaganlar umuman aytganda ayol kishi bu hayotga kelganida jinsiy rivojlanib jinsiy yetilgan yoshlarida u tug'ishi kerak aytaylik o'n sakkiz yoshdan keyin yigirma besh yoshgacha tug'ish uchun eng qulay vaqt hisoblanadi agar o'ttiz besh yoshgacha ayol tugmagan bo'lsa va uni umuman farzandlari bo'lmasa o'ttiz besh yoshdan keyin ham tug'ishga meditsina ruxsat beradi lekin ayol kishi normal tug'ruqlar bo'lishi uchun sog'lom farzandlar tug'ishi uchun bu maksimal yoshi o'ttiz besh yosh hisoblanadi ayni jinsiy yetilgan davri ayol kishini o'n sakkiz yosh ayni jinsiy yetilgan davri ayolni reproduktiv tug'ishi mumkin bo'lgan jinsiy organizmi jinsiy ehtiyojlarga muhtoj bo'lgan yoshi bu o'n sakkiz yoshdan o'ttiz sakkiz o'ttiz to'qqiz yoshigacha bunday vaziyatlarda ayollarga oila kerak bunday vaziyatlarda ayollarga oilaviy turmush o'rtog'i jinsiy sherik kerak chunki ayol kishi jinsiy qoniqib jinsiy aloqada shug'ullanmaydigan bo'lsa unga turli xil jinsiy kasalliklar masalan ko'krak saraton kasalliklari bachadon saraton kasalliklari bachadon miyoma tugunlari va boshqa kasalliklar ayolga kelib qolishi mumkin bu bilan birgalikda man sizni qo'rqitish niyatim yo'q agar siz eringiz bo'lgan holda ham eringiz bilan yaqinlik qilmaydigan bo'lsangiz ayollari organizmi aziyat chekadi bir narsani biling ayol kishi bu gul bo'ladigan bo'lsa eri unga ishlov berib turuvchi bog'bon bağban hisoblanadi bog'bonsiz gulzor gulzor bo'lmaydi shuning uchun ayollar bilingki o'z vaqtida turmush qurib o'z vaqtida erlaringiz bilan jinsiy aloqa qilib farzandli bo'lishi uchun bu hayotga kelgan jinsiy tanangiz sizni ayni damda siz zararlimi deb savol bergansiz afsuski savolingizga ha zararli lekin hali sizda yoshingiz yosh yaş, vaqtingiz bor o'zizga munosib bo'lgan turmush o'rtoqni topib u bilan turmush qurib mudom muntazam ravishda oilaviy baxtli hayot kechirishingizni tilab qolaman keyingi savol qinga stomatit chiqishi mumkinmi mü deyilgan qinga stomatit chiqishi mumkin emas lekin stoma so'zi o'zi bu og'iz bo'shlig'i degan ma'noni bildiradi it qo'shimchasi yalliqlanish stomatit otit ottit bo'lsa quloq yalliqlanishi qarang vaginit vagina qin it qo'shimchasi vaginitni turli xil turlari bor vaginitni turlari bor turli xil ayni bir ikkita turlarida qinni shilliq qavatida oq dumaloq dumaloq doira shaklida toshmalar chiqadi va bular achitadi og'ritadi xuddi og'iz bo'shlig'iga chiqadigan stomatitni turli toshmalariga qindagi chiqadigan toshma o'xshashib ketadi buni ko'pgina ayollarimiz stomatit deb o'ylamoqda oddiygina vaginit desangiz ham buni vrachlar tushunadi demak asosiy savolingiz qinga stomatit chiqishi mumkinmi yo'q stomatit bu toshma og'izda joylashadi lekin qin kasalliklarini turli xil ko'p turlari bor qinni o'ziga ham xuddi og'izga chiqadigan stomatitdagi toshmani toshmasi toshmasiga o'xshash toshmasi chiqishi mumkin высыпание на стинки vagiны

ko'pincha ayollar jinsiy aloqa paytia og'riq sezadigan bo'lsa bu bachadonni turli xil kasalliklari masalan miyoma yoki endometrit bachadonni ichki yallig'lanishi yoki polip bachadonni ichida polip bo'ladi o'sma bo'ladigan bo'lsa ikki yon tomonlama kindikni pastida bo'ladigan bo'lsa bular ularda tuxumdon yallig'lanishi yoki trubalari yalig'lanishi afarit salpingit salpinga afarit degan tashxislar bo'lishi mumkin bu kasalliklar ko'pincha yuqorida aytgan kasalliklar bo'ladi eng yaxshisi siz yaxshi bir ginekolog ko'rigiga borib tekshiruvdan o'tib yuorganingiz ma'qul agar ishonchli UTT uzi tekshiruvchi bo'ladigan bo'lsa ginekolog ko'rigiga borishdan oldin ham o'ziga tushib natijani kompyuter variantiga yozdirib kompyuter variantida deganim bu kompyuter yozuvida aniq bo'ladi har bir joylari yoziladi-da shunda pechatni muhrni belgilatib keyin ginekologga borib aniqroq ko'rikda tashxislarni aniqlatishingiz mumkin shunday ekan azizlar bugungi video roligimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi barcha mana shu tibbiy savodxonlikni oshiradigan videolarni o'zizga yaxshi bilim sifatida qabul qilib videoga layk bosib kommentariya yozib shirin so'zlar bilan doktor isanni maqtab turgan barcha yaxshi insonlarga o'zimni alohida minnatdorchiligimni bildiraman ko'rishguncha omon bo'ling